siz erkek emassiz, siz xotin quli bir kuni bo'lasiz. Do'zoxning guli unvoningiz bo'lar. Shaytonning o'g'li xotinni onadan afzal bilganlar. Onaning holidan olmaysiz xabar, lek har kuni guldasta olar u dilbar. Ona ham do'st erur, ona ham jigar, xotinni onadan afzal bilganlar. Bir oyda bir bora so'ramaysiz hol, onangiz bu holdan goh garang, goh lol, sizga nasihat, saboq ham uvol. Xotinni onadan afzal bilganlar. Onangiz shuncha yil chekkanda zahmat, qiyinmi ko'rsatish, unga muruvvat, u ham bu dunyoda olsin darohat. Xotinni onadan afzal bilganlar. Alloh sizdaylarga yog'dirsin la'nat. Rost ham qarg'ishga arziysiz faqat. Tezroq bering endi tavvaga navbat. Xotinni onadan afzal bilganlar. Doza.